Assalomu alaykum barcha barchaga, salomatmisizlar? Charchamayapsizlarmi? Xo'p, bugungi videomizda 2024-yilning 1-yarmiga holati bo'yicha Polshaga ishchi viza olish tartibi, vaqti, xarajatlari qanday bo'ladi? Mana shu ma'lumotlarni to'liq ko'rib chiqamiz. Endi Polshaga harakat qilmoqchi bo'layotganlar, kelmoqchi bo'layotganlar ushbu videoni albatta oxirigacha ko'rib, tahlil qilib, keyin bir qarorga kelishlaringizni so'rab qolgan bo'lardim. Sababini videoni so'ngida tushunasizlar. Demak, Polshaga ishchi viza olish uchun nimalar qilish kerak? Birinchi bo'lib, Polshadan ish beruvchi firmadan ishga taklifnoma tayyorlatish kerak. Buni qanday qilinadi? Buni ham turli yo'llari bor. Birinchisi, biron bir xususiy bandlik agentligiga murojaat qilasiz. Ikkinchisi, Polshada ishlaydigan bironta tanishingiz, yaqiningiz yoki umuman bironta Polshada ishlaydigan odam orqali qilish mumkin. Uchinchisi, internet orqali o'zingiz qidirib topishingiz mumkin. Taklifnomani tayyor bo'lish muddati 90 ish kunigacha bo'ladi maksimum vaqti. U 1 oyda ham, 1.5 oy, 2 oyda ham tayyor bo'lishi mumkin. Taklifnomani amal qilish muddati esa 1 yillik, 1.5 yillik, 2 yillik va maksimum 3 yillik bo'ladi. Taklifnoma narxi bu har bir ish beruvchi firma o'zi individual belgilaydi, ya'ni aynan o'zi taklifnoma shuncha narxda bo'lishi kerak degan qoida yo'q. Chunki ya'ni siz uni bepulga ham topishingiz mumkin yoki hozirgi kunda 500, 600 dollargacha, hatto 1000 dollargacha taklifnomani to'layotganlar afsuski yo'q emas. Demak, taklifnoma tayyor bo'lganidan keyin Toshkentdagi Polsha elchixonasiga suhbatga borish uchun elektron navbat olinadi. Elektron navbat olish tartibi quyidagicha: ana o'sha taklifnomadagi ma'lumotlar hamda o'zingizning shaxsiy ma'lumotlaringizni Polsha elchixonasi saytidan elektron anketa to'ldirib, ro'yxatdan o'tasiz. Barcha to'ldirilgan anketalar kompyuter sistemasida jerebyovka yo'li bilan qaysi fuqaro qachon Polsha elchixonasiga suhbatga kirishi aniqlanadi. Bu jarayon haftada 2 kun, chorshanba va shanba kunlari sizni registratsiya paytida kiritilgan elektron pochtangizga jerebyovka natijalari SMS tarzida kelib turadi. Ya'ni bugungi jerebyovkada sizni anketangiz tanlanmadi, navbatdagi jerebyovkaga avtomatik tarzda qoldirildi degan. Mana shu jarayon sizga navbat berish jarayoni bo'lib, bu endi bir lotereya. Kimgadir masalan bir haftada, bir oyda, ikki oyda chiqishi ham mumkin, 5-6 oylab, hatto 1 yil va undan ko'plab vaqt ham kutayotganlar yo'q emas. Ya'ni buni sizga hech kim tezlashtirib bera olmaydi. Bu avtomatik jarayon. Navbat olishni narxi qanaqa? Bu agar o'zingiz saytdan anketani o'zingiz mustaqil to'ldiradigan bo'lsangiz, bu mutlaqo bepul. Agar o'zingiz buni uddalay olmasangiz, kimgadir shu xizmatni bajarib berganligi uchun albatta xizmat haqqi berasiz. Hozirgi kunda bu ham o'rtacha 200 ming, 300 mingdan boshlab, hatto 500 dollargacha mana shu narsa uchun xizmat haqqi olayotganlar yo'q emas. Endi qanchadir muddat kutdingiz va elchixonaga kiradigan kuningiz aniq bo'ldi. Endi elchixonaga topshiriladigan hujjatlar va suhbatga tayyorlanish kerak bo'ladi. Demak, suhbatga olib boriladigan hujjatlar. Birinchi, yashil pasport va zagran pasport. Agar siz yashil pasportni o'rniga ID karta olgan bo'lsangiz, unda ID kartani kopiyasi bilan propiskani ham kopiyasini qo'shib olish kerak bo'ladi. Zagran pasportni ham kopiyasi kerak. Polshadan sizga yuborilgan ishga taklifnoma, navbat olish uchun to'ldirilgan anketa, 1 yillik sug'urta. Hozirgi kunda 1 yillik sug'urtaning narxi o'rtacha 1 million 600 ming atrofida. Bu summa o'zgarishi mumkin o'sha sug'urta kompaniyalarini ichki tartibidan kelib chiqib. Undan keyin 3.5 ga 4.5 formatda 2 dona rasm, ya'ni o'sha Schengen viza talablariga javob berishi kerak rasm. Qolaversa, oilali shaxslar, ya'ni uylangan, turmushga chiqqan shaxslar nikoh guvohnomasi, turmush o'rtog'ining pasportidan kopiya va farzandlar tug'ilganlik haqidagi guvohnomalardan kopiyalar taqdim qilishlari kerak bo'ladi. Bu talablar albatta uylanmagan yoki turmushga chiqmaganlar uchun emas. Ajralganlar bo'lsa, unda o'sha ajrim qog'ozini, kopiyasini taqdim qilish kerak bo'ladi. Bundan tashqari, konsulskiy zbor, ya'ni posolstvoga to'lanadigan
to'lov summasi shu yilning 1-iyuniga qadar 80 yevro edi, 1-iyundan boshlab 135 yevro etib belgilandi. Mana shu hujjatlarni hammasini yig'ib, belgilangan kuni, belgilangan soatda Polsha elchixonasiga tashrif buyurasiz va u yerda belgilangan tartibda ichkariga kirasiz, hujjatlarni topshirasiz. Ana shu hujjat topshirish jarayonida sizga siz bilan posolstvo xodimi o'rtasida suhbat bo'lib o'tadi. Suhbat bu qandaydir imtihon emas, oddiy qaysi shaharga ketyapsiz, firmaning nomi nima, ya'ni sizga taklifnoma yuborgan firmaning nomi nima, nima ishga ketyapsiz, u yerdagi oilaviy sharoit haqida so'rash mumkin. Mana shunday, hozir nima ish qilyapsiz deb, mana shunday oddiy savollar bilan sizga murojaat qiladi. Bu savollarning javobi albatta o'sha taklifnomada yozilgan bo'ladi ko'p qismi va umumiy konsultatsiyani suhbatga kirishdan avval sizga taklifnoma yuborgan odamdan yoki firmadan bilib olish kerak bo'ladi. Mana shu hujjatlarni topshirib, suhbatdan o'tganingizdan keyin sizga ular kvitansiya beradi. Ana o'sha kvitansiyada vizani javobi qachon chiqishi yozilgan bo'ladi. Bu har doim o'sha 14-15 kundan keyinga belgilanadi. Ana o'sha 14-15 kundan keyin belgilangan kunda borganingizda keyin aniq bo'ladi sizga viza berilgani yoki atkaz berilgani. Ungacha hech qachon ma'lum bo'lmaydi. Aytaylik, agar viza olsangiz, keyin bemalol avia bilet olib, o'sha taklifnoma yuborgan firmaga kelib, bemalol ishni boshlashingiz mumkin bo'ladi. Agar atkaz beradigan bo'lsa, taklifnomangiz amal qilish muddati hali bor bo'lsa, yana qaytadan navbatga qo'yib, yana shu jarayonlarda takrorlab hujjat topshirishingiz mumkin bo'ladi. Endi umumiy xulosa qilamiz. Taklifnomani tayyor bo'lishiga 3 oy atrofida vaqt ketyapti. Elchixonaga navbat olish uchun hech kim bilmaydi, bu 3-4 oymi, 5-6 oymi, 1 yilmi yoki undan ko'proq vaqtmi kutasiz va sizga viza berish yoki bermasligi aniq emas. Va hozirgi kunda aytish mumkinki, atkazlar soni endi har kuni kirib chiqayotgan odamlardan eshitishimiz bo'yicha juda ham ko'p. Ya'ni buni 50-50 ham deb aytib bo'lmaydi. Qaysidir kuni masalan 50 ta odam hujjat topshirsa 10 kishi viza oladi, qaysidir kuni 20 kishi, qaysidir kuni 40 kishi. Xullas, stabillik yo'q va aniq statistika ham yo'q. Mana shuncha vaqt sarfladingiz va yetarlicha xarajat sarflayapsizda viza ola olmay qolish holatingiz bo'lishi mumkin. Mana shu narsalarga tayyor bo'lish kerak. Yana bir gap, agar taklifnomani amal qilish muddati 1 yillik bo'lsa va sizga 9 oy davomida navbat chiqmaydigan bo'lsa, amal qilish muddati 3 oy qolgandan keyin bazadan chiqarib yuboradida sizga elchixonaga navbat berilmaydi. Ya'ni taklifnomangiz kuyadi. Siz yana noldan harakat qilishingiz kerak. Mana shu narsalarni hammasini ko'rib chiqib, tahlil qilib, mayli tavakkal, o'sha 10 kishi viza olsa, o'sha 10 kishidan 1 kishi bo'lishi mumkin degan ishonch bilan harakat qilmoqchi bo'lsangiz, unda bemalol ishni boshlashingiz mumkin bo'ladi. O'ylaymanki, ushbu masalada deyarli barcha savollarga bitta video orqali men javob berdim deb o'ylayman. Videomiz yoqqan bo'lsa, like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Biz har doim sizlar uchun foydali videolar tayyorlashda davom etamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat, sog' bo'linglar.